ikkinchi eshitmang. Jonimga tegib ketdi. Ishga kech qolyapman. Bolalarga o'zingiz qararsiz, olib borib qo'yarsiz. Tavba qildim, ey. Qachon chakaga o'chadi bu odammi? Ey, ming'illama. Kasb orqali halol topib kelsang ham yoqmaydi bunga. Bolalarim, mayli qo'yinglar sizlar. Biz gapimizga e'tibor bermanglar, xo'pmi? Qani, tezroq choyinglarni ichinglar, kech qolmanglar maktabga. O'zi oying o'zgarib qolganga o'xshaydi, anchadan beri o'zi. Ziyoda? Tushunmadim. Bu yerda nima qilyapsan? Tavba qildim. Siz nima qilib yuribsiz bu yerda? Men? Ha? Men ish gaplashgani kelganman. Ish gaplashgani? Endi senga hamma narsani aytishim kerak. Qayerda nima qachon yarim kechasi nima qilib yuribsan bu yerda? Birinchidan yarim kechasi emas. Ikkinchidan dugonalarim bilan ko'rishgani keldim. Sizni ko'rib qolishmadimmi? Ish qilib yurishingizni qarang, ey xudo, sharmanda. Yurishimga nima qilibdi? Ha? Eringdan uyaladigan bo'lib qoldingmi? Erim katta joyda ishlaydi deb qo'yganman. O'zichi, mana shu yolg'oning ertaga seni go'rga tiqadi. Kimligingni, qayerdanligingni o'zing unutdingmi? Ha? Qanaqa yashaganingni unutdingmi? Unutdim. Nima edi?